maksimiz birinciden. İkinciden birbiriyle tanıştırıp koymakçımız. Olumlarını hem bilsin kim yanındaki adamlar kim grant al yaptı ozu. Ve bu grantlar kaç miktarda birle yaptı. Bunu bir halkımız hem ilan kılış maksadı da. İkinciden elbette bu cüleyem katı cevapgarlık. Cüleyem türlü kararlar var etrafta. Grant tizimine nispeten adam, grantı fakat tanışı var adamlar yine aladı. Yok ki vazirlik ki rahbariyetinden gapeşip gitse yine kim grant aladı diyen cüleyem katta kararlar var. Ben bunu açıdan açı gayet batıyorum çünkü hiç kim hapı bulmasın. Bırakı karıştaki adamlar hem telay yine. Şunun için bana sizlerin timsaliyle de bir kiçkine davra sohbeti utkızıp grant cereyanındaki bir tekliflerini ya sizlerge yokmaya taraflarını hem biz daima soru kılıp varamız ve bugün hem sizlerge bana şimdi imkaniyatlarını veremiz. Bu hem bitti maksat ki bu grant veriş tizimi şeffaf oluş gerek. Şeffaf kılış cüdeyem kıyın, cüdeyem ağır. Kişkine memleketi içinde, kişkine devlet içinde birbirimizi tanıydıken hem alımlar birbirini işlerine doğru bu seyem parmağı arasında bu seyem resenze verip cüdeyem kop kıynalamız. Ve neticede bana şu paket yetip geldiğiyle bazı arada bir yarım yıl aldım tapşırganlar vardır grant. Bir yıl aldım tapşırganlar vardır. 8 ay kutganlar vardır. Bunların en katta nüme için münçeli çözülgenliğinin hem sebebi bu cüleyem katta bir cereyan ve biz vazirlik sıfatı da her bir layıkanı içine kırıp mesleki yalan yapıyorum. Ben uzun her bir layıkanı okuyacağım. Komanı kamanda, benim cemaatim, vazirlikten cemaatini koyarsız. Geçeleri oturup basıyorum, bu layıkaların içine kırıyoruz. Bizde bir takarış var ki bugün içine kırmasak layıkalarını bunu monitoring derecesi de yem yok ki ikinci ay yakınlangende ki onun faydası yem yok onun içine kırgenimiz. Şunun için bugün sizlerin çakırgenimizi en katta sebebi yem sizlerin gözüyle karab o sizlerde işanç var mı? Şu grantlarını tanışmışçılık kılıp aldılar mı? Yok ki sizlerde yerdeki netice boladı mı? Diyen bir fikirlerini sizlerden sorup kalamız ve ben sizlere cevapgarlıkını koymak istiyoruz ki bu grantlar halkımızı pulları hesabı gibi yerine yaptı ve cüleyem katı cevapgarlıkı var. Biz hazır karib 80 tane layıkanı yakınladık ahirki yıllarda. 1700 tane layıkı 2020 yılda tükegen olsa eski dizimde şu ruhsatlar asaslı verilen layıkalar. Diğerlik bıçakı eline diyen burar da katta ne dedi neticeler görgenimiz yok. Şundan kim çıkıp hazır bana 2 yıl içinde karib yakın 700-800 milyar somluk layıkalarını vergen bulsak şundan 300-400 milyar somluk layıkalar bana yakınlandı ve bugün biz her birini ticaretleştiriyoruz. Bir kısmını koruyapsılar bana bugün 34 layıkanı bana şu ikinci yıl yarmarkaya terleş cereyanı bulan şokları yapmış. Bugün günde 80'den ortak layıkalar yakınlengen monitoringde ol yaptı ve 34 tasını biz hazırdan ikinci yılge korasalar yarmarkada bunu namayış kılabız. Bir yıl içi de şokulengen bugün yarmarkanı koradigen bu seyle yarmarkada umman burarda eski işleme yok. Utkaya il kursatken burarda eski işlememizde kursatkenimiz yok. Ve yarmarkada bir yılda şunca iş kısa boladı diyen manada sizlere göstereceğimiz elbette alımların işlemleri, ticaretleştirilmişte değerler hiç bulmasa bir de sanat namunasını yaratılırken işlemlerini koyuyoruz. Bu yine de laboratuvar derecesindeki işler yemez. Probirke derecesindeki işler yemez. Yok ki bu kağıtta kap geçen çizmeler yemez. İlgari şuna kadar yarmarkada bolardı çizmeler probirkelerde kiçkinler bu masalılar. Hazır her birini cüleyem kattık, bana köpçülük etrafa mı yetiyip ki kayısı manada iyi bizi ilmi enstitülerimizi işlemeler yok mu? İlmi enstitüler cemaası kanı sebebi köp ilmi teşkilatlarımız, ilmi enstitülerimiz yarmarkada iştirak edilirken kriterilerden otuş almaya. Bazı bana 44'te yılı başından pul vergen dedik, 44'tası sanat namuneler bu, şimdi işlem çıkarışı iyi. Ve sizlerine bana bugün tavsiye layıkalarımızdan 2 yıl, yok 3 yıl içinde Kingi yarmarkada gelip kursatadigen derecede yetedigen mahsulat bu işte. Şunu sizlerle bildirgen halette
Bugün mana shu sertifikatlarni, mablag'larni topshiramiz va undan oldin albatta vazirligimizni raqamlashtirish jarayoni ketyapti. Raqamlashgan transformatsiya jarayonini amalga oshiryapmiz. Albatta innovatsion rivojlanish vazirligi sifatida liderlar sifatida raqamlashtirib borishimiz kerak vazirlikni o'zi. Inson omili kam bo'lishi kerak. O'sha sizlardagi yoki pastdagi odamlardagi tushunchalar bu tanish bilish qilib grant olib ketadi degan tushunchalarni paydo bo'lishiga aslida o'zimiz sababchimiz. Sababi hali ham o'sha nima deydi, inson omili bir-bir bilan muloqotlar hali tugagani yo'q. Shuning uchun raqamlashtirish jarayoni boshlangan va bugun sizlarning ishtirokingizda men iltimos qildim, mana olimlarimiz ishtirokida asosan sizlar bir haligi nima foydalanuvchi sifatida bizning veb saytimiz bir yangi ko'rinishda taqdim etmoqchimiz. Bu haqda ozgina gapirib beramiz va ilmiy portalni yaratdikki, bu joyda bir-biridan ko'chirmachiliklar yoki ertaga o'sha hamma 4 mingdan ortib, hozir 4,5 mingga yetyapti. Hisobotlarni hammasini raqamlashtirib bir ma'lumotlar bazasini qilib boryapmizki, bular hammasi ilgari polkalarda, shkaflarda yotgan hamma hisobotlar yoki birorta ishlanmalar hammasini mana ilmiy portalga, bu milliy ilmiy portalga joylashtirilgan. Bularni taqdimotini hozir qilamiz va innovatsion haftalikda sizlarning ishtirokingizda bularni keng ommaga biz mana ochiq deb e'lon qilamiz va bundan foydalanish imkoniyati bo'ladi. Shuning uchun ruxsat bersanglar, mukofotlarni, grantlarni topshirishdan oldin men so'z bergan bo'lardim, mana shu ham veb saytimizni ishlagan odamlarga va ilmiy milliy portalni ishlanmani egalariga so'z beramizda qisqacha prezentatsiya qilamiz va keyinchalik mana shu ma'lumotlar bazasidan va bizning veb saytimizdan foydalanish jarayonini amalga oshiramiz. Yaqin orada biz beta versiyada ishlatyapmiz o'zimiz vazirlikning ichida. Grant berish tizimini boshidan oyog'igacha hammasini raqamlashtirilgan yangi tizimga o'tkazyapmiz. O'zi bu tizim ishlaydi. Buni ham hali keyingi etaplarda hozir tayyor emas. Beta saytda hozir o'zimiz kamchiliklarini, ammo baglarini hisobga olib amalga oshirgandekin keyingi etaplarda sizlarga taqdim qilamiz. Lekin hozir mana ikkita raqamlashtirilgan yangi platformani taqdimoti va shu bilan birga sizlarni tabriklash ishlarini amalga oshiramiz. Rahmat. Rahmat kattakon Ibrohim Yelchiyevich. Demak, mamlakatimizning ilmiy salohiyatiga oid barcha ma'lumotlarni o'z ichiga olgan milliy ilmiy portal taqdimotini Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi ilmiy texnika markazining ilm fan va innovatsiya bo'yicha statistik ma'lumotlarni raqamlashtirish departamenti boshlig'i Bobomurodov Saidbek Qudratog'li qiladilar, marhamat. Assalomu alaykum ustozlar. Innovatsion rivojlanish vazirligining asosiy maqsadi olimlarimiz uchun ilm fan to'g'risidagi bo'layotgan barcha yangiliklarni, bo'layotgan o'zgarishlarda qilingan ishlar to'g'risidagi ma'lumotlarni berish va o'sha ma'lumotlarni bitta portalda jamlashni oldiga asosiy maqsad qilib qo'ydi. Bundan tashqari ushbu topshiriqimiz prezident O'zbekiston Respublikasi prezident farmonining 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida milliy ilmiy portalni ishlab chiqish topshirig'i belgilangan. Shu bo'yicha Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ushbu milliy portalni ishlab chiqildi. Qisqa qilib milliy portalimizda nima, qanday ma'lumotlar borligi to'g'risida men qisqacha to'xtalib o'taman. Milliy portalimiz nsp.gov.uz saytida, ya'ni hukumatimiz tomonidan, ya'ni AKT vazirligi tomonidan ruxsat olinib, ushbu domenga joylashtirildi. Ko'rishimiz mumkin, milliy portalimizning asosiy ya'ni sayt bor, ya'ni o'ng qismida, ya'ni O'zbekiston Respublikasi prezidentimizning ilm fan to'g'risidagi nutqlari, har birtasi aynan ilm fanga taalluqli bo'lgan nutqlarni doimo biz yangilab boramiz. O'sha to'g'risidagi ma'lumotlarni doimo xabardor bo'lishlaringiz mumkin. Bundan tashqari bizning vazirimiz Ibrohim Yo'ltiyevichning
ilm fan to'g'risidagi fikrlari ni ham ushbu portalimizda doimiy qo'shib boramiz. Undan keyingi ilm fan va davlat boshqaruvi sohasida, ya'ni normativ huquqiy hujjatlar, ya'ni ilm fan to'g'risidagi innovatsiya vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan qonun loyihalari qonunlarimiz to'g'risida umumiy to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Barchasi ilm fan to'g'risida. Undan tashqari davlat davlat dasturlari, ya'ni har bir yilda davlatimiz tomonidan ishlab chiqiladigan davlat dasturlari. Undan tashqari davlat boshqaruvi organlari, ya'ni bizda doimo oliy ta'lim muassasalari va yuqori turuvchi tashkilotlar, vazirliklar to'g'risidagi umumiy ma'lumotlar doimo bizga kerak bo'ladi. O'sha to'g'risida umumiy ma'lumotlarni olishimiz uchun har bitta vazirlik, ya'ni 29 ta yuqori turuvchi tashkilot, ya'ni bunda 144 ta oliy ta'lim muassasalari, 111 ta ilmiy tadqiqot muassasalarini ushbu portalimizga, ya'ni umumiy ma'lumotlar tashkilotni qachon asos topganligi, rahbariyati to'g'risida va huzuridagi oliy ta'lim muassasalari to'g'risidagi to'liq ma'lumotni, ya'ni huzuridagi ilmiy tadqiqot muassasalari to'g'risida umumiy ma'lumotni olishingiz mumkin. Sol uchun universitetimiz, Toshkent davlat texnik universiteti barcha rahbariyati to'g'risida, uning kontingenti bo'yicha, keyin mavjud laboratoriya jihozlari bo'yicha ma'lumotlarni portalimizga joylashtirganmiz. Bundan tashqari oliy ta'lim muassasalari, ya'ni har bir hududlarimiz bo'yicha nechta oliy ta'lim muassasalari borligi va oliy ta'lim muassasasi to'g'risidagi umumiy ma'lumotlar, rahbariyati, laboratoriya jihozlari to'g'risidagi umumiy ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Ilmiy tadqiqot muassasalari ham shunda. Bundan tashqari hududiy salohiyatlar bo'yicha, ya'ni O'zbekistonda har bitta regionimiz bo'yicha uning tarixi, iqtisodiyoti, ilmiy salohiyati va mavjud soha, ya'ni innovatsion soha obyektlari, ya'ni investitsiya kompaniyalari, IT parklar, texnoparklar, coworking markazlar, biznes inkubatorlar to'g'risida umumiy ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Har bitta tashkilot to'g'risida shunaqa reyestr va ular to'g'risidagi prezident davlatimiz tomonidan berilgan imtiyozlar, soliqdan imtiyozlar to'g'risida umumiy ma'lumotlar bilan tanishishingiz mumkin. Keyingi biz texnoparklar, ya'ni O'zbekistonda mavjud texnoparklar to'g'risidagi umumiy ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ya'ni undan tashqari startup akseleratorlar, ya'ni yosh startuplar uchun biznes ideyalarini hayotga tatbiq qilish va uni akselerator jarayoni, o'sha to'g'risidagi O'zbekistonda mavjud akseleratorlar to'g'risidagi umumiy ma'lumotlarni ham olishingiz mumkin. Bundan tashqari bizda 2017-yildan 2020-yilgacha ya'ni PhD va Doctor of Science'da tasdiqlangan dissertatsiya ishlari, ya'ni ularning reyestrini milliy portalimizga joylashtirganmiz. Undan tashqari intellektual mulk obyekti tomonidan, intellektual mulk agentligi tomonidan berilgan patentlar to'g'risidagi ya'ni axborotnomalarning 1200 taga yaqin axborotnomalarni ushbu portalimizga joylashtirganmiz. Undan keyingisi tahliliy ma'lumotlar, ya'ni vazirligimiz tomonidan ishlab chiqilgan tahliliy ma'lumotlar, xalqaro tahliliy ma'lumotlar. Undan tashqari mahalliy ishlab chiqilgan tahliliy ma'lumotlarni shu portalimizga joylashtirganmiz. Undan keyingisi xalqaro tashkilotlar va moliya institutlari, ya'ni O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan xalqaro moliya institutlari, ular to'g'risidagi ma'lumotlar va davlatimiz tomonidan chiqarilgan qonunlar, ya'ni ushbu moliya institutlari to'g'risidagi umumiy ma'lumotlar olishingiz mumkin. Undan tashqari xalqaro tashkilotlar to'g'risida ham umumiy ma'lumotlar olishingiz mumkin. Ya'ni aynan ilm fanga taalluqli bo'lgan qismlarini analiz qilib ushbu portalimizga joylashtirganmiz. Undan tashqari ya'ni yuqori turuvchi 29 ta tashkilotlarimiz tomonidan xorijiy tuzilgan memorandumlar
kursda to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ya'ni biz bu narsani ba'zi har birta memorandumlar to'g'risida ma'lumot olishingiz mumkin. Bu static qismimiz edi, ya'ni milliy portalimizda doimiy ushbu yangiliklar doimo yoritib boriladi. Undan tashqari ilm fan to'g'risida bo'layotgan barcha yangiliklar ilm fan to'g'risidagi barcha yangiliklar, e'lonlar, loyihalar, undan tashqari O'zbekiston bo'yicha biz bazasini shakllantirib 500 ga yaqin konferensiyalarni ro'yxatini, ya'ni qaysi bir regionda qaysi turdagi konferensiyalar bo'lishi to'g'risida bemalol informatsiya olishingiz mumkin. Innovatsiya vazirligimiz tomonidan berilayotgan loyihalar bo'yicha ma'lumotlar bilan tanishingiz mumkin. Bundan tashqari ochiq shaffoflikni ta'minlashimiz uchun Innovatsiya rivojlanish vazirligining ya'ni hay'at yig'ilishlarini to'g'ridan-to'g'ri translyatsiyasi, ya'ni u to'g'risida qaysi loyihalar ko'rilib chiqishi to'g'risidagi ma'lumotlarni ham qisqacha yoritib o'tamiz. Bundan tashqari har birta hududimizda mavjud soha obyektlar, ya'ni boya ta'kidlab o'tganimdek IT parklar, coworking markazlari, ya'ni maxsus iqtisodiy zonalar, erkin iqtisodiy zonalar to'g'risida umumiy ma'lumotlar bilan olishingiz mumkin. Eng asosiy bizga kerakli bo'lgan qismimiz, ya'ni olimlarimiz uchun, ya'ni doktoranturaga topshirmoqchi bo'lganimizda kerakli bo'ladigan qanday etaplari, qanday normativ huquqiy asoslar, ya'ni qonun hujjatlari, qabul, ya'ni bu yilgi bo'ladigan qabul kvotalari to'g'risidagi ma'lumotlar, undan tashqari yo'nalishlar bo'yicha ilmiy kengashlarimiz to'g'risidagi umumiy ma'lumotlar, ixtisosli shifrlari to'g'risidagi ma'lumotlar, ro'yxatdan ya'ni doktoranturaga ro'yxatdan hujjat topshirish etapi to'g'risidagi ma'lumotlar bilan tanishingiz mumkin. Keyingi noshirlik faoliyati eng asosiy kerakli bo'lgan qismimiz, ya'ni O'zbekistonda mavjud mahalliy ma'lumotlar bazalari, bundan tashqari xorijiy ma'lumotlar bazalari, ya'ni o'sha ma'lumotlar bazalarini o'zini tasarrufidagi platformalar, ular to'g'risidagi qisqa ma'lumotlar to'g'risida ma'lumot olishingiz mumkin. Undan keyingisi olimlarimiz uchun maqola chop etishda kerak bo'ladigan yo'riqnoma qo'llanmalarining barchasini doimiy yangilab boramiz. Bundan tashqari maqola chop etishga doir eng asosiy aktual bo'lgan savollarga javoblarni doimo biz o'zimizni portalimizda yoritib boramiz. Bundan tashqari xalqaro grant dasturlari, bizda Erasmus bo'yicha qanday loyihalar e'lon qilinayotganligi, undan tashqari qanday o'sha loyiha qanday topshirish jarayoni to'g'risidagi qo'llanamiz. Undan tashqari keyin eng ko'p so'raladigan savollar qismini ham o'z ichiga olgan. Keyingisi Horizont Yevropa bo'yicha ham qisqa ma'lumot va qo'llanmalari va keyingi loyihalari to'g'risidagi ma'lumotlarni o'z ichiga olgan. Bizda eng oxirgisi ilmiy stajirovka to'g'risida, ya'ni biz har birimiz uchun ilmiy stajirovkalar qiziq bo'ladi va o'sha jarayon to'g'risidagi qanaqa hujjat topshirish jarayoni, qanaqa qonuniy asoslari va qanday qo'llanmalari, qanday hujjat namunalari to'g'risida, undan keyin ya'ni shu paytgacha ilmiy stajirovkada o'tib kelganlar to'g'risidagi umumiy ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Undan keyingimiz, ya'ni Innovatsiya rivojlanish vazirligi tomonidan loyihalashtirilgan va eng natijador loyihalarni reyestrini ham biz shakllantirganmiz. Har bir loyihalarga kirib ko'rishimiz mumkin. Shunaqa ko'rinishda eng natijador loyihalarni reyestrini shakllantirganmiz. Bundan tashqari, ya'ni tijoratlashtirish uchun davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash chora tadbirlari, ya'ni qaysi qonunlarimizda tijoratlashtirish uchun
yaratib bergan sharoitlar to'g'risida bitta qisqacha qonun hujjatlari biriktirib o'tilgan. Tijoratlashishga doir tadbirlar, eng natijador loyihalarning muvaffaqiyat tarixi va tadbirlar to'g'risida informatsiya olishingiz mumkin. Undan tashqari vazirligimiz tomonidan ya'ni digest va tahliliy ma'lumotnoma tayinlandi. Ya'ni har kunlik COVID to'g'risida digestlar. Undan tashqari ustuvor yo'nalishlar bo'yicha digestlar. Fani yo'nalishlar bo'yicha digestlar va normativ qonuniy hujjatlar bo'yicha doimiy digestlarimiz yuklanib boriladi. Asosiysi milliy portalimiz to'g'risidagi umumiy informatsiyalarimiz mana shular. Loyiha hisobotlarini ham. Hozirda ushbu bazasini shakllantiryapmiz. To'liq bo'lgandan keyin qo'shamiz. Savolingiz bormi? Marhamat. A uni keyin biz yana qaytadan bu tablitsani jadvalni qilishimiz kerak. O'shani sizlar har birta chiqqan xatga, mana muassasalarga chiqyapti xatlar. O'shani elektron versiyasini naqaga joylashtirib qo'yinglar saytga. Biz kirib qolaylik, to'ldiraylik o'shani. Va bizga asosiy portalingizni qilyotgan ishi ilmiy xodimlarga qulaylik yaratish. Biz qulaylik yaratdik, biz shu portalda yashaymiz. To'g'rimi? Sizni saytingizga birinchi kiraylik deb. Mana shunaqa qiling. Zo'r bo'ladi. Rahmat, rahmat. Rahmat. Sog'lom. Endi shu Excel fayllar bo'yicha ilmiy kotibingizlar bor, so'rab olish kerak, qaytadan ulaydi. Qaytadan kirish kerak emas. Yo'q, endi xat bilan jo'natganda algini xat bilan jo'natib bo'lmaydi. Shuning uchun agar ehtiyoj bo'lsa, buni so'rab olish kerak, darrochi bo'ladi. Lekin bunga ham juda to'g'ri aytdim, qo'shib qo'ysak bo'ladi. Asalasi algisi yo'q. Yana kimlar? Endi milliy portalning eng katta vazifasi to'g'risi gap olimlarimiz umuman mana shu ko'p tadbirlardan chetda qolib ketyapti. Chetda yuribmiz hammamiz. O'qishga ham yeranamiz, qarorlarni ham bilmaymiz, sharoitlarni ham bilmaymiz. Shuning uchun biz mana shu milliy portaldan kengroq foydalanishni taklif qilamiz hammaga. Ham o'zimiz uchun yaxshi, ham va milliy portalda sizlar yana nimani ko'rmoqchisizlar? Qaysi ma'lumotlar yetishmayapti? Bizga bu ma'lumotlarni bersanglar eng katta Respublikadagi serveri prezidentimiz mana shu binoga o'rnatib berganlar. Juda ham katta server. Bu serverda bemalol biz big data deydi, big data juda ham katta dataligini ma'lumotlarni yig'ib sizlarga taqdim qilib boramiz va qulaylik bo'ladi hammamizga bir joyda ishlasak. Marhamat, agar boshqa savollar bo'lmasa, shuni ochiq ilmiy hamjamiyatimizga e'lon qilishga hech qanaqa algilar yo'qmi? Shuni e'lon qilib yuborsak degan bir taklif bor, hammalar mana ishtirokingizda va innovatsion haftaligimizda bitta yangilik. Mana milliy portal olimlarimiz uchun, innovatorlarimiz uchun, ratsionalizatorlarimiz uchun taklif qilinyapti. O'ylayman, hech bo'lmasa bu hayotimizda bir yangi burilish yasaydi va yangi bir yo'nalish ochib beradi. Rahmat katta. Bundan tashqari yana yuqorida aytganimizdek innovatsion rivojlanish vazirligini yangi veb sahifasi ham yangi emas endi bo'lgan ishlatyapmiz lekin uni yangilangan versiyasini ham ishga tushirish arafasidamiz. Mana shu saytimiz haqida gapirib berish uchun so'zni innovatsion rivojlanish vazirligini bosh mutaxassisi Xurshid Abduraimovich Nazirovga beramiz. Marhamat Xurshid. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli vazir, hurmatli olimlar, hurmatli tadbirimiz ishtirokchilari. Vazirimiz Ibrohim Yo'lchiyevich aytib o'tgandek, innovik haftaligimiz fonida vazirligimiz jamoasi tomonidan yana bir yangi ishga qo'l urildi. Bu ham bo'lsa, vazirligimizni yangi talqindagi veb-saytini ishlab chiqdik. Bu yangi talqindagi veb-saytimizni ishlab chiqishdan asosiy maqsad, asosiy yo'nalishda
şahsan vazirimizin o'zlari bildirdilarki, bu yangi sahifamiz, yangi veb saytimiz olimlar foydalanishida qulay bo'lsin. E'lon qilayotgan tanlovlarimizni qulay topasin. Joylashtirayotgan axborotlarimizdan qulay tarzda foydalansin degan asosiy maqsadni qo'ydilar va biz asosiy yo'nalishdan yo'nalish sifatida bu sahifamizni ishlab chiqdik. Veb saytimiz yangi texnologiyalar, yangi dasturlash tillari, zamonaviy talablar va bugungi kun talablaridan kelib chiqqan holda ishlab chiqildi va e'tiboringizga havola etilayotgan dizaynda ishlab chiqildi. Bu veb saytimizda asosiy mana yer shari aylanib turganda asosiy sahifada vazirlik haqida, doktorantura, vaksina, innovativ haftaligimiz, tanlovlar, global innovatsion indeks, startaplar, yoshlar akademiyasi, vazirligimizning umumiy asosiy faoliyat yo'nalishi bo'yicha axborotlarni jamlagan. Olimlar uchun eng qiziqarli bo'lgan sahifalarimizdan biri bu e'lon qilayotgan grantlar va tanlovlar e'lonlari bo'yicha. Bu e'lonlarni qulay tarzda topib olish, qaysi turda hujjatlarni topshirish kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha ma'lumotlarni topish uchun aynan tanlovlar bo'limiga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari biz umumiy foydalanuvchilar, yosh olimlar, umuman yoshlarimiz uchun vazirligimiz tomonidan ko'rsatilayotgan xizmatlarni interaktiv ko'rinishga keltirganmiz va bu xizmatlar veb saytimizda interaktiv xizmatlar bo'limida joy olgan. Bunda biz deylik murojaatlar yuborishimiz mumkin, murojaatlarni holatini avtomat tarzda o'sha berilgan QR kodlar orqali tekshirishimiz mumkin, kuzatib borishimiz mumkin. Va bundan tashqari eng asosiy qulayliklardan biri bu yerda hududlarimiz yoki bo'lmasa vazirligimizni tuzilmasida qaysi bir boshqarma yoki xodimni biz topmoqchi bo'ladigan bo'lsak, vazirlik tuzilmasiga kirib, masalan deylik vazir o'rinbosari bilan aloqa qilmoqchi bo'lsangiz, uni kontakt ma'lumotlarini yaqqol ko'rishingiz mumkin. Va vazirimizni shaxsan o'zlari tashabbuslari bilan shu yerda topshiriq berdilarki, har bitta rahbar vazirlikda mas'ul xodimi bilan fuqaro o'rtasida yoki olimlar o'rtasida bog'lanishda tashkil qilib berishimiz kerak edi va mana bog'lanish tugmasi orqali kerakli forma ochiladi va siz mas'ul xodimga to'g'ridan-to'g'ri o'zingiz taklifingizni, fikrlaringizni, e'tirozlar bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri mana shu formani to'ldirib, ularga yuborishingiz mumkin. Aynan o'sha shaxsning o'zi bu ma'lumotlarni birinchilardan bo'lib ko'radi va sizga javob beradi. Baholisi bu veb saytimiz hozirgi kunda tayyor turibdi. Yangi asosiy domenimizga sozlangan 24 soat ichida asosiy domenimizda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Sizlardan bitta iltimos qilaman. Veb saytimizga tashrif buyurgandan keyin qo'shimcha talablar, takliflar, qandaydir sizlar uchun qulaylik yaratish maqsadida qaysidir funksiyalarni qo'shib berish bo'yicha takliflaringizni biz albatta kutib qolamiz. Rahmat e'tiboringiz uchun. Bitta narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Eski veb saytimizni o'rganib qolgan odamlar ham juda ko'p. Shuning uchun eski veb saytga eski mana saytni eski talqini past burchakda turibdi. Burchakda ko'rsanglar, yo'q, burchakda ko'rgan saytni eski talqini bu yoqda. Bemalol eski saytdan foydalanish mumkin, biz uni olib tashlaganimiz yo'q, bemalol, lekin yangi saytga sekin-sekin o'rganishimiz kerak va albatta hali bular ideal sayt emas, lekin ancha oldingisidan ko'ra mana o'zimga ham ancha ma'qul bo'ldi, foydalanishga ham qulayroq va eng muhimi hammasi interaktiv xizmatlar bor. Masalan, o'zingiz loyihangizni antiplagiatda tekshirib olishingiz mumkin. Birorta ma'lumotni yana qayta tekshirishingiz mumkin. Milliy portalga shu joydan ketishingiz mumkin. Biz yaqinda hozir Grant Innovation bilan PhD Innovation alohida qilib qo'yamiz. Doktorantura bo'yicha umumiy ma'lumotni grafalar bo'yicha olishingiz mumkin yoki masalan yashil energetika desangiz, nechta loyiha bor, nech milliardli bo'lgan, qaysi odamlar ishlayapti, hammasini chiqarib beradigan tizim qilamiz va hozir anjumanlar.uz va yana bunga haligi umuman jurnallarni milliy
iqtiboslar keltiradigan sahifasini qilyapmiz. Milliy jurnallar reytingi bilan bo'ladi va bu joyda hamma ilmiy tashkilotlarning reytingi, ayniqsa innovatsiya bilan faoliyat bilan shug'ullanayotgan mutaxassislarning reytinglari ham to'la sizlarga taqdim etib boriladi. Hozir bu bitta saytda ishlatib ko'rilgan va bugundan boshlab 24 soat ichida biz buni sizlarga to'la foydalanishga topshirmoqchimiz. Rahmat. Savolingiz yo'qmi bu masalada? Bo'lmasa Endi tadbirimizni tantanali qismatga o'tishdan avval so'zni ilmiy va innovatsion faoliyatga oid dasturlarni shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi boshlig'i Shuhrat Ibrohimjonovich Otajonovga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Taqdirlash marosimi oldidan qisqa axborot bermoqchiman. Bugungi sertifikatlar topshirish marosimi bilan bog'liq. Xabaringlar bor, muntazam tanlovlar e'lon qilib boryapmiz. Bugun hozir sizlar bilan birgalikda 10 ta fan yo'nalishlari kesimida Fanlar Akademiyasi hamda 3 ta vazirlik, 1 ta qo'mita tasarrufidagi 11 ta ilmiy tadqiqot institutlari, 14 ta oliy ta'lim muassasasi, 6 ta ilmiy markaz tomonidan ilmiy faoliyatga davlat dasturlarida moliyalashtirilgan umumiy qiymati 89 milliard so'm bo'lgan 41 ta, ya'ni 22 ta amaliy, 14 ta innovatsion va 5 ta fundamental loyihalar rahbarlariga sertifikatlar topshiriladi. Sertifikat topshirish marosimini boshlash uchun hurmatli vazirimiz Ibrohim Yoshevichni taklif qilamiz. Marhamat. Hamidulla Abdurahimovich Aminov. O'zbekiston musulmonlari idorasi. Shahlo Mirjonovna Hamrayeva, Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti. Sorunda axborot aytib ketamiz. Hozirgi kunda bizning o'rtacha yillik moliyalashtirish hajmi 850 million so'mdan iborat. Salimaxon Fazilovna Aripova. Fanlar Akademiyasi o'simlik moddalari kimyosi instituti. Yuliya Vladimirovna Levitska. Ilg'or texnologiyalar markazi. Faxriddin Ne'matullayevich Kushanov. Nodira Rahimovna Rahmatova, Genomika va bioinformatika markazi. Mahmuda Husniddinovna Nazarova. Unicorn Davlat Unitar korxonasi. Oydin Polatovna Ahmedova, Unicorn Davlat Unitar korxonasi. Xislat Poladovich Hasanov, Unicorn Davlat Unitar korxonasi. Ilham Baxtiyorovich Salahuddinov, Genomika va bioinformatika markazi. Sevara Salijanovna Abdullayeva, Qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sohasi iqtisodiyoti ilmiy tadqiqot instituti. Erkin Nazimovich Bilalov, Toshkent tibbiyot akademiyasi.
Munisa Sabirovna Muhammedova, Kamaliddin Behzod nomidagi Milliy rassomchilik va dizayn instituti. Malika Rahimberdiyevna Ikramova, Irrigatsiya va suv muammolari ilmiy tadqiqot instituti. Ilhom Mamatkulovich Xalilov, Mikrobiologiya instituti. Iroda Adambayevna Hajjiyeva, Toshkent Axborot texnologiya universiteti Urganch filiali. Fayzulla Habibullayevich Abdullayev, o'simlik genetik resurslari ilmiy tadqiqot instituti. Nurali Azamovich Ergashev, O'zbekiston Milliy universiteti huzuridagi biofizika va biokimyo instituti. Safarali Jumanov, Fanlar Akademiyasi yadro fizikasi instituti. Shokirjon Rasulovich Pidayev, san'atshunoslik instituti. Hasan Turopovich Sharipov, Fan va taraqqiyot davlat unitar korxonasi. Bobomurod Jo'rayevich Ahmedov, astronomiya instituti. Zabardasht Tajibayevich Bo'riyev, genomika va bioinformatika markazi. Yuliya Ilarina Shirokova, Irrigatsiya va suv muammolari ilmiy tadqiqot instituti. Abdunabi Jo'rayevich Boirov, tuproqshunoslik va agrokimyo ilmiy tadqiqot instituti. Ruslan Mansurovich Mahkamov, O'zbekiston kimyo farmatsevtika ilmiy tadqiqot instituti. Abdurahim Vasifovich Vahabov, O'zbekiston Milliy universiteti. Shuhrat Artikovich Tilaberdiyev, Respublika OITSga qarshi kurashish markazi. Zarifa Nasirovna Qodirova, genetika va o'simliklar eksperimental biologiyasi instituti. Mirjalil Mirziyatovich Yakubov, Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va ginochilik ilmiy tadqiqot instituti. Shahnoza Zakirovna Mavyanova, Respublika ixtisoslashtirilgan dermatologiya va kosmetologiya ilmiy tadqiqot tibbiyot markazi. Ozod Jo'rayevich Bobomurodov, ilmiy texnik axborot markazi. Jambur
Ruslanovich Yusupov, Toshkent shahridagi yo'lchi texnika instituti. Nodirbek Baxtiyorovich Sayfullayev, Kamoliddin Behzod nomidagi milliy rasmchilik va dizayn instituti. Olimjon Mirzahidovich Gulamov, Vahidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya va ilmiy amaliy tibbiyot markazi. Mirza Kamal Sabitjanovich Ayupov, genomika va bioinformatika markazi. Shuhrat Mehribonovich Bobomurodov, tuproqshunoslik va agrokimyo ilmiy tadqiqot instituti. Baxtiyor G'aniyevich Kamilov, zoologiya ilmiy tadqiqot instituti. Doniyor Turdiqulovich Jo'rayev, Don va Dukakeytillar ilmiy tadqiqot instituti Qashqadaryo filiali. Aqsum Mubashirovich Mahmudov, Unicorn davlat unitar korxonasi. Yana bir marta hammanglarni mana shu grantlar bilan tabriklayman, muborak bo'lsin. Boya aytgandek, uzoq mashaqqatli ish, hammasi oson narsa emas. Uzoq kutdinglar, kimdir ishonch bilan, kimdir bo'larmikin, bo'lmasmikin deb mana bugun natijaga yetib keldik. Albatta 90 milliard so'mlik mana grantlarni oxirgi 2-3 oy ichida beryapmiz. Hali yil oxirigacha juda ham ko'p qo'limizda shunday grantlarni tarqatish majburiyati turibdi, olimlarimizda juda ham ko'p. Bitta narsani sizlar e'tibor berishingiz kerak. Kim yaxshi grant yozsa, o'zgarishga harakat qilsa, bunga mablag' bor bu. Shu axborotni yetkizsanglar bo'ldi. Qobog'dan chiqib yangi yo'nalishga o'taman degan hamma odamga grant bor va geografiyasini ko'ryapsizlar, juda ham ko'p. Ba'zi tashkilotlarga 3ta, 4ta, 5ta grant ham beryapmiz. Hech buni yomon tarafi yo'q. Sababi o'sha joyda ish bo'lyapti, o'sha joyda bunga talab bor. Chetda yurgan odam chetda yuraveradi. Hammaga aytishlik kerak. Grant tanlovlari mana bugun 56-chi turlarini e'lon qilyapmiz. Yana turlar har oy e'lonimizda bo'ladi. Har oy. Va mana 2-chi marta fundamental loyihalarga tanlovlarni e'lon qildik. 1 yil o'zida 2 marta fundamental loyihalarga tanlovlar e'lon qilyapmiz. Keyingi yilda bundan ham ko'paytiramiz grantlarni. Mana Jahon bankining loyihalarida ishtirok etinglar iltimos. Bunda ham juda ham katta 20 million dollar pulimiz bor sizlarga tarqatadigan. Grant sifatida hech qanaqangi kredit pulni qaytarasan degan narsalar yo'q. Hammasi grant sifatida. Lekin bu pullarni ishlatishi ham katta ma'no bo'lishi kerak. Bunga ham sizlarsiz bu narsani qilib bo'lmaydi. O'shaning uchun hammaga e'tibor berib e'lon beringlar. Biz vazirlikda bitta narsani mana o'zimning kayfiyatim shunaqa, men hamma grantni agar yoqmasa qaytarib beryapman. Zasluga uchun grant bermayapmiz. Zo'r olim bo'lgan, o'qimasdan olib kelib qo'yib grantlarni bergan indikator bor. Bitta indikatorimiz bor, men matematikani tushunmasligim mumkin, fizikaga aqlim yetmasligi mumkin. Bitta indikator so'rayman har safar, balki mana ko'rasizlar. Nima olishmoqchi ekan desam, 32 ta kompyuter, 32 ta planshet, 32 ta printer bo'lsa, unaqaga baribir grant bermaymiz. Bu ham o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Oladigan narsasini ma'nosi bo'lmagandan keyin ertaga bu natijasi ham bo'lmaydi. Shunchaki yozib kelgan bilan foydasi yo'q. Shuning uchun biz hammasini mana olimlar qo'liga qaytarib beryapmiz. Ilmiy kengashlarda qancha xohlasanglar yo'nalishni olib, ilmiy kengashda olimlar jamoasidan so'rab olib, men boshqatdan yozaman deb boshqatdan loyiha yozsanglar bemalol yozish mumkin. Lekin tashab ketib, "Yo, shuni o'tkazib berasan" deb bu yerda ayantirab turgan bilan baribir o'tmaydi bu loyihalar. Hammasi ideal emas, men sizlarga aytaman. Sizlarningki ham kamchiligi juda ham ko'p. Ba'zi joyda ko'zimizni yumishga majbur bo'lgan joylarimiz bor, lekin asosiy stirjin sizlarda bor, hammanglarda. Bu ham kech emas, mana loyihani bugun oldinglar. Albatta, pulinglar allaqachon o'tib ketgan. Men sertifikatga bog'lagan joyim yo'q. Men hayot o'tkazgan kuni ertasiga pulni o'tkazib beringlar. Hatto kontraktga qo'l qo'ymasdan ham pulni o'tkazib berishga topshiriq beryapman. Shunaqa qilyapmiz.
Bugün hammasi boshlangan grantli yillar bor. Yana bir marta o'tirib jamoa bilan bo'ldi, shu pulni maqsadli ishlatayotgan kalendar rejasini vazirlikka borib, boshqatdan tasdiqlataman desanglar, dogma emas. Bugun fan o'zgarib ketgan bo'lsa, men ertaga tasdiqlab beraman. Faqat 3 yildan keyin, 2 yildan keyin mana bu innovatsion yarmarkada sizlarning ishtirokingizni ko'rish men uchun katta baxt. Sababi mahsulot bo'lsa ishtirokingiz bo'ladi. Mahsulot bo'lsa ertaga farzandingizga qoladi shu mahsulotni hamma faydasi. Shunga harakat qilsanglar, menimcha ishimiz yaxshi bo'ladi. Sog'salomat bo'linglar, yana bir marta shundan foydalanib kelib bir yarmarkalarni ko'rib kelsanglar ham yomon bo'lmaydi. Katta rahmat. Rahmat kattakon, yana bir bor sizlarni tabriklab qolamiz. Hozir esa birinchi qavatda amfiteatrda mana shu haftalikni yopilish marosimi bo'ladi, rasmiy marosimi. Shunda ham ishtirok etishingizni so'rab qolamiz. Rahmat kattakon. Bugün sizin inovasyon parkları Dinle Geek Us 2020 inovasyon haberler haftalıkları